Aka, uni motori chirillab qolibdi. Bir ходовойщик tanishim bor. O'sha olib kelsang, motorini ham ko'rib beraverman deyishyapti. Shunga olib boraymi deb turibman. Siz mutaxassisiga boring, uka, o'zini mutaxassisiga. Bahrom aka, kechasi bilan bir aka bo'yni og'rib chiqdi-da, bir tabib tanishlardan yo'qmi aka, biz sizlar bilan qo'yadigan. Ishni o'zini mutaxassisiga topshirsak-chi, doktorga uchrang. Men sizga doktor topib beraman, hop, o'zini mutaxassisini. Bahrom aka, shunga shunga Eh, buni ham o'zini mutaxassisiga topshirganimiz yaxshi. Hadid betonga. Qurilish sohasida Hadid beton siz uchun eng sifatli, eng ishonchli hamda eng yaxshi ko'makchi bo'lishi aniq. 100 markadan 500 markagacha bo'lgan sifatli suyuq betonlarni Qo'qon shahridan 60 kilometr radiusgacha bo'lgan barcha nuqtaga sifatli, tez, ishonchli yetkazib berish bilan birgalikda quyib berish xizmati ham bor. Siz qurilishdan tashvishga tushmang. Shunchaki mana shu raqamga qo'ng'iroq qiling, barcha muammolaringiz oson hal bo'ladi.